Hurmatli yurtdoshlar va bizim tizim kuzatib kelayotgan aziz obunachilarimiz. Mana Damas qatoriga ham o'tdik, o'rtoqlar. Ancha kechroq o'tib qolibmiz, o'rtoqlar. Mana bozorda bugun nimagadir odam kam, savdo ham ancha kamda ancha. Sotdik biz aka. Sotdinglarmi? To'g'ri, edik, Qizil Damas sotdik. Ha, sotildimi? Ha, ko'rinadi, sal barodan ko'rsangiz. Ha. Xo'sh, xullas, o'rtoqlar, hozir eng arzon, qulay narxdagi Damaslarimizni ko'rsatib o'tamiz, o'rtoqlar. Mana shu Damasimiz ham o'ta qulay narxlarda qilib beramiz deyishyapti. Hozir videoni o'tkazmasdan diqqat bilan tomosha qilib tursalar, hozir batafsil ma'lumotini tanishtirib ko'rsat. Xo'p, ketdik unda, videomizni boshlayveramiz. Aka, yili nechi edi buni? 2000-yilda ishlab chiqarilgan, o'rtoqlar, mana Damas birimiz. Bo'ldi, hozir o'taman, aka. Qanaqa buni? Motor, Betasi bolalar turadi. Motor мост-коробка Jim aka. Xo'p, Benzinga ham yuradi, metani ham bor. Metani 2032-yilgacha срок aka. Ha, срок i ham ancha ekan, ha. Срок i yaxshi aka, ha. Zigzaglar butunmi? Zigzalari pechat. Краска si nechi foiz endi buni? Aka, buni краска sini bir 50% hisoblaveringlar. 50 50. Ha. Ha. Ha, oluvchi xohlasa полный hisoblasin aka. Endi bu eski mashina bo'lib qoldi bu bular ham. A, endi bularni ham endi Davr o'tyapti. Davr o'tyapti haqiqatdan. O'rtoqlar, mana ko'ringlarchi. Eng asosiysi yurish turishlari yaxshi, ha? Zo'r yurishlari, yangi motor qilib qo'yilgan, benzinga yuradi. Aha. Sal arzonroq mashina, bitta dehqonni tirikchiligini o'tkazsa bo'laveradi-da. O'tkazsa bo'laveradi. Pulini puliga, xudo xohlasa. Nechi pul? Aka, o'zi 2200 dan qaytib turibmiz. Aha. 1900 dollar. Ha, bo'ladi. Endi sunnatiga o'tib ham beramiz, aka. Ha, sunnatiga Ha. o'tib ham beramiz. Tomonlari ham bor, o'tib ham beramiz. Ana o'rtoqlar, 1900 dollar narx sanaganga beramiz deyishyapti. Albatta, Oybek Uz kanalidan ko'rib chiqdim deganlarga barakasiga o'tib ham beraman deyishyapti. Hujjatlarda muammo kamchiligi yo'q. Генеральный оформить xohlagan dokumentlar bo'ladi. Bo'ladi. Bemalol xohlagan ustalarni olib kelib, minib ko'rib tekshiraveradi. Tekshirib, yoqqandan keyin pulini sanashaveradi. Ungacha sanashmaydi. Bo'ldi. Telefon raqami, aka. 50 50 kodi bilan. 502 502 88 88. 88 88 raqamiga, do'stlar, bexijolat mana sotilib ketib qolmasdan tez aloqaga chiqaverasiz. Faqat naqdga. Naqdga 1500 ming so'm puli borga variantga qilib beramiz bir yo 2 oyga. Yetmay Ha, qolganiga. Yetmay qolgan, lekin nasiya savdo bo'lganligi uchun разница si bo'ladi ozmoz. Ozmoz. Ha, 1000 so'm puli bor ham chiqaversin. Ha, 1500 puli bor ham chiqaversin, aka. Demak- Nasiya savdoga ham kelishaveramiz. Kelishsak bo'ladi. Ha, Damaslari bo'lsa sotib olamiz. Damaslarimizni sotamiz. Shunaqa bizda. Olamiz, sotamiz. Ha, olamiz, sotamiz, farqi yo'q. Bo'ldi, tushunarli. Tushunarli. Qolsa bo'ldi, aka. Bo'ldi. Do'stlar, mana qilib kelsa, mana aloqaga chiqaverasizlar. Aka, xudo xohlasa aloqaga chiqishadi, ha? Xo'p, aka. Xo'p, o'rtoqlar, mana bu tomonda ham Damas birlarimiz bor ekan. Bularni ham bir qator tanishtirib, ko'rsatib o'tib ketamiz. Keyin mana shu yerda u akalarimiz chaqiryapti, hozir uni ham ko'rsatamiz. Necha yili? 96-yilda ishlab chiqarilgan, o'rtoqlar, mana oppog'idan minaman deganlarga. Xo'p, motor, коробка, мост lari yaxshimi? Yaxshi, коробка da sal g'itillab tushdi. Ha, sal g'itillab tushyapti. Lekin motor ходовой lari yaxshi, ha? Akalar, nima bo'ldi, sotildimi? Qanchaga? 56. Nechi yili? 22 56. 56 taga. Xo'p, yaxshi olishibdi. Xo'p, ketdik. Buni bitta salonlarni ko'rsataylik endi. 99 bo'lishiga qaramasdan состояние si yaxshi ekan, lekin. 96. Полный шумка. Полный шумка mi? Ehe, полный шумка, balonlari ham, o'rtoqlar, mana kalpak, hamma yog'i bor. Xo'p, yaxshi. Состояния lari, o'rtoqlar, mana. Ko'ringlarchi, pollar past шумка ekan, ha. Полный шумка, o'rtoqlar, mana. Ishlarini ham ko'ringlar. Xo'p, puliga nechi pul ekan? Puli oxiri ha. Ha, o'sha oxiri magazin narxda. So'rashmasa 1800 ga beraman. Bo'lar 1800, ha? Bo'lar shu magazin narxda 1800 dollar narx sanaganga bo'lsa berib yuboraveramiz deyishyapti. Hujjatlarda muammo kamchiligi yo'q. Yo'q, Генеральный оформление bo'laveradi. General. Bo'ladi. Muammosi yo'q. Xohlagan ustaingiz olib kelib, minib ko'rib tekshiraverasiz. Telefon raqami nechi bunga? 90. 90lik 222 222 07 07 75. 75. Shu nomerlarga, do'stlar, mana bemalol murojaat qilaverasizlar. Bunisi-chi? 2002 bu. 2002-yilda ishlab chiqarilgan, o'rtoqlar. Bu молочный, ha? Xo'p, motor, коробка, мост lar yaxshimi? Мост da bor, yengil. Мост da yengil bor. Xo'p, o'rtoqlar, mana balonda ham широкий yumshoq balonlar qo'yilgan ekan. Salon, o'rtoqlar, mana ko'ringlarchi. Salonlari ham yomon emas. Benzin gazga yuradimi? Ha. Yuradi, yuradi. Yuradi. Benzin gazga. Yuradi o'rtoqlar. Страшный удар kaltaklari yo'qmi? Краска nechi foiz deymiz? 15 foiz. 15 foizcha краска si bor deyishyapti. 2002. Nechi pul bular? 2800. Kami bor. Ha, yo'l qo'yib beramiz. Nechi pul aka bo'lari? 2000. 2700 ga beraman. Yigirmanga bo'ladi, ham yo'q bo'ladi. Oshini O'shini tushib bering. Ha, mayli, oshini ham yo'l qo'yib beraman. Bo'ldi. Xo'p, bo'ldi. Endi u yog'ini do'stlar kelib, ustangiz bilan minib ko'rib tekshirib olaverasizlar. Telefon nomeri necha aka bunga? 33lik 477 477 02 02. 02 02. Bo'ldi aka, xudo xohlasa aloqaga chiqishadi, bozoringiz bersin. Xo'p. Sotamizmi akalar bularni ham? Mana sotasizlarmi? Ayo, o'tini qo'yib qo'ying. Sotildimi? Sotilibdi. Nechi pulga sotildi aka, bilib qo'yaylik. 24 taga 2006. 2006 24 4ta. taga 2400 ga. Xo'p, yaxshi, o'rtoqlar, sotilib ketib qolibdi bu. Xo'p, endi ash pastroqqa ham bitta tushaylikchi o'rtoqlar. Ha. O, bu qatorga ham kirsak bo'larmikin? Hazratga ham kiramiz. Xo'p. Sotamizmi? Necha yil aka buni? Yili. 2009. Xo'p, o'rtoqlar, mana 2009. Damas 2 so'raganlarga. Краска si qanaqa aka? To'laganiga 10% aytib. Motor, коробка, Задний o'ta zo'r, dovush yo'q. Moslada ovoz yo'q. Мост коробка ключ tegmagan, ochilmagan. Ochilmaganmi? 2009-yildan beri, a? Qoyil. Mana, чехол, salon, kolonka bar, hamma yoq bor ekan, ha? Mana o'rtoqlar, ko'ringlarchi. Xo'p. Mana balonlari. Benzin gazga yuryaptimi aka? Benzini 20 ta benzini ham bor. 20 ta benzini ham bor ekan. 1 gram ichmaydi. Xo'p, mana orqalari ham yaxshi. Nechi pul aka? 4000 dan tushib beramiz. 4000 dan tushib beramiz. Bozor nechi pul qildi aka? Hozir 3250 dollar tushib berishadi. 3250 dollarga kirdi, bermadingiz naqdga. 3300 ga beramizmi? Ochamizmi? Kelishamiz, qo'shishadi. Bo'ldi. Tepasiga yurganga qilib beramiz, a? Variant barter yo'qmi? 2500 puli bor bo'lsa variant qilamiz. 2500 puli borga yetmay qolganiga variant qilib beraveramiz, a? Bo'ldi. Hujjatlarda muammo kamchilik yo'q. Yo'q. Генеральный оформление Hammasi bo'ladi. bo'ladi. Telefon raqam 93 195 93 195 37 37 77, ha? Shu nomerlarga do'stlar bexijolat mana aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p. Bittani ham yili 2020 yil balon, gaz baloni ham yangi. Ha, gaz baloni ham 2020-yil. Ha, срок ga demak ancha bor. Xo'p, yaxshi. Aka, bozoringiz bersin. Salomat. Akalar, sotildimi? Nechi pulga? Aka, keling, o'ynang. Qani, nechi pulga bilib qolaylik? 21. 21. Yurgan. Qancha yurgan? 151 ming. Hop, краска si Top toza. qanchaga oldinglar? 6000 ga oldik aka. Zo'r. Qulluq bo'lsin. Yaxshi kunlarga mininglar. Nasib qilsin. Gap yo'q aka. Yaxshi kunlarga mininglar. 6000 ga, 6000 ga. 21 o'rtoqlar, 6000 ga 100 ming oshiq yo'l yurgan. Gap yo'q o'rtoqlar, mana Damas bozorida savdo bor, sotilgan mashinalarimiz to'xtamadi, ha? Va akalar, sotildimi? Yo'qmi? Qaysi, manimi? Bo'ldi. Preferenti bilan ekan. Ajdanaga sotamiz. Ajdanaga 1,5 ming puli borligi. To'xtang. Muzika o'chirib turing. 1,5 ming puli boriga necha oygacha? Dekabrgacha. Dekabrgacha. Necha yili? 2012. Краска sichi? Краска si toza, 10% bor. Крыло gida ozgina joyda bor. Mana oldida bor mana aka. Mana bizda. Mana ozgina mana shu yerda bor. Mashinalar kamchiligi yo'q. Salonlari ham yaxshimi? Kiraga tayyor shekilli o'zi, ha? Qani, mana shu kirada yurgan shekilli o'zi, ha? Oho, tepada. Hamma yoq bor ekan. Bo'ldi. Telefon raqamingizni ayting. 90 ha, 94lik. 94lik. 201 201 20 20 45. 45. Bo'ldi aka, xudo xohlasa aloqaga chiqishadi. O'rtoqlar, mana 1,5 ming puli borga variantga qilib beraveraman deyishyapti akamiz. Nechi bir yili? 98. 98. Motor korobka muz. Yaxshimi? Ozgina ovozi bor. Muzi ozgina Ovozi bor. Ovozi bor. Xo'p, yurish turishlari yaxshimi? 98 a yili. Xo'sh, o'rtoqlar, mana salonlarni ham ko'ringlarchi. Salon holatlari, balonlari, o'rtoqlar, mana. Gazi bor a? Bor gazi. Metanmi? Metan. Metanimiz bor. Срок i qachongacha buni? 2025 oxirigacha. Kelishib qolsa, yil uzoqroq qildirib beraylik. Qildirib beraveramiz. Xo'p, nechi pul deyapsiz? Puli 2200 kamaytirib beramiz. 2200 Kamaytirib beramiz. Kamaytirib beramiz. Nechi pul bo'lar? So'rashaylik, kechaylik. 1700. Hozir qo'shasiz hozir. Naq sanaganga. Beramizmi? Naq shatir. O'zi gazini ham срок i tugab, boshqa gaz qo'yish kerak. Kelishsa qilib beraylik. Ha, bu 1800 ga beramiz a? 1900 ga beramiz. Telefon raqam 90lik. 90lik. 99lik. 99lik 499 499 77 42. 77 42. Variant bormi? Bor mana. Nechi pul puli borga qilib bera olamiz? 1000 pul borga qilib beramiz. 700 800 yo 1000 pul borga qilib beramiz. 700 800 dollar puli borga ham Kelishaveramiz. kelishaveramiz variantga. Ha, necha oygacha? 2 oy yo 3 oyga kelishaveramiz. Uzog'i 3 oy. To'g'ri bo'lgan bo'laylik. Uzog'i, o'rtoqlar, 4 oyga, mana 700 800 dollar 1000 dollar puli borga 3-4 oyga variantga ham qilib beraveramiz deyishyapti. Hujjatlarda muammo kamchilik yo'q, генеральный оформление bo'ladi. Telefon raqamini aytdikmi? Ha, Nechi? 499 99lik 499 499 77 42. 77 42 raqamiga, do'stlar, aloqaga chiqaverasizlar. Bunisi hammi? Ha, Nechi buni yili? 2007. 2007. Qanaqa endi buni краска si? Краска si 20%. 20 Foiz. Motor korobka muz Zo'r. Yaxshimi? Ayb kamchilik? Motori yaqinda bo'ldi. Motori yaqinda bo'ldi. Yaqinda bo'ldi. 500 Xo'p. km. O'rtoqlar, mana motor bo'lgandan keyin 500 kilometr yo'l yuribdi. Salonlarni ham mana ko'rishinglar mumkin. Xo'p. Benzin gaz yuradimi? Benzinga ham yuradi ham. Yo, gaz o'ziga. Gaz o'zi? Yursa kerakmiz. Bilmaymiz aniq. Benzinga yurib ko'rmadinglar. Ammo baki bor. Aha. Xo'p. Nechi pul bu? Bu 3600 kamaytirib beramiz. 3600 kamaytirib beramiz. 3000 ga beramiz bunaqa. Chipka tepasiga yurganga beramiz. Variant bor bunga ham? Nechi pul borga? 1000 1,5 ming pul bor. 1000 1,5 ming pul borga buni ham, o'rtoqlar, mana variantga chiqarib beramiz. 3 tur ya bu ham. Ha. Hop, bo'ldi. Telefon raqami bitta qaytarib qo'yaylik. 99lik 99lik 499 499 77 42. 77 42 ha, shu nomerlarga. Hop, ketdik. Hop. Xo'sh. Так, o'rtoqlar, bozor уже yakunlan. Xudo xohlasa bugun успеть qilsam bugun, bo'lmasa erta indin chiqadi-da, 2-3 kunda. Xo'p. Так. Bozor endi qizyapti, savdolar boshlanyapti ekan. Ko'pchilik zerikib ketib ham berishyapti. Sotildimi, aka? Qancha bo'ldi? 3800 ga necha yili? 14. Gap yo'q, zo'r. Arzon, o'rtoqlar, mana 3800 ga 2014. Mana shu qatorga ham bitta kiraylikchi. Bor ekan. Akalar, kimdan ekan bular? Sizlardanmi? Sotamizmi? Necha yil, aka, buni? 2004. Qanaqa, aka, краска si? Краска bor. Nechi foiz? Крыло ni o'zida. Страшный удар kaltaklar yo'q. Motor, korobka, muz, Korobkalar zo'r. Ayb kamchilik yo'q. Zigzag ham butunmi? Сварка yo'q a? Xo'p, ходовой ham yaxshimi? Боковой lar, o'rtoqlar, mana ko'rib turibsizlar, mashina lekin hamma yog'ini chiqarib chiroyli qilib qo'yishibdi. Magnitofonlarimizgacha bor ekan, do'stlar, mana. Salonlarni ham ko'ringlarchi. Чехол полик hamma yog'i joyida. Aka, benzinga yuradi? Benzinga ham yuraptimi? Benzinga yurgizmaganmiz. Xo'p. Menimcha gazni o'zida. Xo'p, mana shu kapotda mana shu yerda ozgina шпаклёвка bor ekan. Ortidan umumiy ko'rinishlari. 2004. Aka, nechi pul? 3000 kami bor. Bozor nechi pul qildi, aka? Bermaganingiz. 2,5 mingga bermadingiz. Naqd bo'ldimi? Yo, ajdanami? Naqd. Demak, 2,5 ga ozmoz tepasiga yurganga beramiz. Mo'ljalga yaqin. Ha, general chiqadimi? Chiqadi. Chiqadi. Bo'ldi. Xohlagan ustasini olib kelib, minib, ko'rib, tekshirib olaveradi, aka. Telefon raqam 93. 93lik 054 054 13 44. 1344. Ha, shu nomerlarga, do'stlar, mana bexijolat aloqaga chiqaverasiz. 2004 2,5 ga berilmabdi, tepasiga uringa beramiz deyishyapti. Xo'p, yaxshi. Aka, bozoringiz bersin. Oybek uch kanalida. Ha. Aka, sotamizmi? Necha yili? 2005. 2005. Xo'p, mana ko'ringlarchi, o'rtoqlar. Kraskasi qanaqa? Kraska bor. Nechi foiz? 60 70. 60 70. Bo'ldi, kraskasi bor ekan, o'rtoqlar. 2005. Mana ko'ringlarchi, Damas birimiz. Aka, motor, korobka, moslari yaxshimi? Jim. Yurish turishlari yaxshi. Mana, o'rtoqlar, salonlarni ham ko'ringlarchi. Salon, чехол, полик, hamma yog'i joyida. Gazdami bu ham? Ha, Yo benzinga ham yuradilarmi? Ya, benzin o'rniga propan balon qo'yib qo'ygan. Ha, propan. Metan benzinda yuradimi? Metan benzin. Ha, qishin yozin qiynalmas ekanmizda, demak, ha. Ham metan, ham propanda. Xo'p, nechi pul, aka? 3000 ozmoz kami bor. 3000 ozmoz kami bor. Bozor nechi pul qilishdi, aka? Qancha bir 2000, 2,5 ming? 2,5 ga bermadingiz. Qo'shamizmi? Ozmoz. Mo'ljalga yaqin, ha? Variant yo'qmi? 1000 puli borga. 1,5 ming. 1,5 ming bo'lsa, qolgani yetmay qolganiga 2 choyga bora. O'rtoqlar, 1,5 ming puli borga yetmay qolganiga mana 2 choyga variant ham qilib beraveramiz deyishyapti. Ginal chiqadi? Chiqadi. Chiqadi. Telefon raqam 95 95 kodi bilan 676 676 89 87. 89 87. Ha, shu nomerlarga, do'stlar, bexijil bo'ldi. Aka, bozoringiz bersin, xudo xohlasa aloqaga chiqsa-da. Xo'sh, ketdik. O'rtoqlar, endi mana Damaslarimizni birlarni ko'rdik. Endi bir Damaslar ikkilarimizdan ham ko'raylikchi, bir variantga, barterga degandek. Oftob ham yondiryapti lekin. Voy, voy, voy. Mana shu qatorga o'tib, bag'da hech kim yo'q. Mana shu qatorga o'tib olay. Uf. Aka, sotamizmi? Sotamizmi? Nechi yili? Hozir, aka, hozir. Hozir. 2006 mi? O'rtoqlar, 2006. Damasimizni mana shuni bitta ko'rsatib ketaylik. Xo'sh. Aka, kraskasi qanaqa? Aytib aytida bor deyishyapti. Xo'p. Qanaqa, aka, buni motor, korobka, muslari yaxshimi? Yurish turishlari? Shopir kerak minga. Nechi pul deyapsiz? 3000. 3000 kam bormi? Ha, bozorda kam bo'ladi. Bozor nechi pul qildi, aka? 2,5 ming, 2600 qilibdi. Qo'shganimiz otim. Naq. Ha, nasibasi yo'q. Bo'ldi. Hujjatda muammo yo'q. Boy tomondan. General chiqadimi? Ha, boy. Benzinga yuradimi? Benzinga yuradi, biz benzinda ozgina mindim, keyin minmadim. Gazda yuradi. Aha. Bo'ldi. Telefon raqamingiz? 90 90lik 223 223 05 95. 05 95. Ha, shu nomerlarga, do'stlar, mana bexijolat aloqaga chiqaverasizlar, o'rtoqlar. Mana xohlagan ustangizni olib kelib, minib, ko'rib, tekshirib, yo'qsa mana tepasida turib baraka qilib. Yo'q, variant yo'q, naqqa ekan. Xo'p, Ashakanikini ham bitta olib qo'yay. Necha, akanglar? 2007. Xo'p, 2007-yilda ishlab chiqarilgan. Qanaqa kraskasi? 10%. Xo'p, motor, korobka, muz. Hop. Bir qo'l. Bir qo'l. O, qancha yurdi? 330 ming yurgani. 330 ming halol o'zini yurgani. Benzin gaz yuryaptimi? Alashga yuradi. Benzin gazga yuryapti ekan. Генеральный оформление muammosi yo'q deyishyapti o'rtoqlar. Mana ko'ringlarchi Damasimizni ko'rinishlari. Aka, nechi pul deyapsiz? Kami bor. Bozor nechi pul qildi, aka? Har xil qilib 2000 puli borga variant kam meni. Necha oyga? Yashayveramiz 5 4 oy. 5 4 oyga chiqarib beraveramiz. Xo'p, naqqa 3 dan tushadimi? Naqdga 3200. Bo'ladi. Telefon raqam? 94. 94 kodi bilan. 071. 071. 268. 268. Ha, shu nomerlarga bo'ldi, aka, bozoringiz bersin, xudo xohlasa telefon qilishadi. Do'stlar, mana ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar, variantga deganlarga variantiga ham chiqar ekan o'rtoqlar mana. Xo'p, ketdik. Qaysi biri? O'rtoqlar, mana. Ko'm ko'gida mana o'rtoqlar, ko'ringlarchi. Necha yili? 99. 99-yilda ishlab chiqarilgan Damas birimiz. Qanaqa endi buni краска si bo'lgan? Краска si полный. Полный. Страшный удар kalta yo'qmi? Zigzag qanaqa? Butun? Butun, ha? Motor коробка мост. Мост da 5% ovoz bor. Мост da 5% cha bor. Balonlar qo'yibsizlar, ha? Benzinga yuradi, benzinga. Benzinga ham yuradi. Benzin, gazga yuryapti ekan o'rtoqlar. Mana ko'ringlar, magnitofonlarimiz ham bor. Mana salon holatlarini ham ko'rsatib qo'yamiz. Salonlari ham yomon emas. Тонировка lar qilib qo'yishibdi o'rtoqlar. Ay, endi o'zingiz uchun bir qator o'zingiz tushunadigan bir ustangiz bilan kelib tekshirtirib olsangiz. Nechi pul? 2200 kam bor. Bozor qancha qildi? Реальный. 1900 ga bermadingizmi? Yaxshi bo'pti. 2 ekanda mo'ljal. Barakasiga o'tib berasiz baribir. Bo'ldi o'rtoqlar. 1900 ga berilmabdi. 2000 deyishyapti. Barakasiga o'tib beriladi. Albatta Oybek uz kanalidan ko'rib chiqdim deganlar. Generali bo'ladi? Bo'ldi. Telefon nomeri nechi? 93lik 299 20 16. Ha? Bo'ldi. Bunisi ham sotiladimi? Nechi bunisi? 96. Bunisi arzonroqdir, ha? Arzonroqmi bunisi? 100 million kam bor deyishdi, egalari o'shan ketdi. Ha, egalari yo'qmi hozircha? Ma'lumotlar ancha ketdi. 27larga yo'qsalarga. 27larga. 16ga berib yuboradi. 26, 27larga o'rtoqlar berib yuborishar ekan. Telefon nomerlarini qayerdan bilamiz? Ha, mayli, endi yo'q ekan, endi yo'q odamni ha. Bo'ldi. Aka, bozoringiz bersin, xudo xohlasa aloqa chiqishadi. Xo'sh, o'rtoqlar, bozor mana ko'rib turibsizlar. Bugun havo ham rosa qizidi. Xo'p. Ya, assalomu alaykum. Charchamang, ishlaringiz yaxshimi? Endi aka, xudo xohlasa. Hozir o'tdim Damas birga. Olamidi? Xo'p, shunaqa o'rtoqlar, tomog'im qurib ketdi, bir charchadim. Ertalabdan beri gapiraman, tomoqlarim qurib ketdi, suv ichaverib, suv ham bilmayman, shuncha suv qayerga ketyapti. Endi ana shu yerda sotilganlardan ham bir olaylikmikin, sotilgan va qaytganlarni o'rtoqlar. Damaslarda iloji boricha imkon qadar uni съёмка qilib ko'rsatdim o'rtoqlar. Kelinglar, bozorda savdo yo'q, rosa hozir oladigan payt. Variantga ham, barterga ham, hamma narsaga beryapti o'rtoqlar. Bozorda hech sotilgan mashina juda juda kam o'rtoqlar. Rosa hozir oladigan payt keldi mana. Akalarim issiqda berib yuboraman kirganiga deb o'tirganlar nechta mana. Xo'sh, shunaqa gaplar o'rtoqlar. Videoni shu joyga ko'rganlar bo'lsa, bittadan like bosib, kanalga mehmonlar obuna bo'lib qo'yishni unutmaysiz degan umiddamiz. Xudo xohlasa biz kanalga obuna bo'lib qo'ysanglar, mana shunga o'xshagan videolarni har bozor kuzatib borishinglar mumkin.